Ustoz, dekanim kelgan. MBlarimga поддержка qiling. Dekaning kelgan fahm farosat yo'qmi, o'ylaydimi ular? Bachalarimga ular otasi yetim qolaydimi? Ey! Dekan keldi. Vahima-ku. Salom alaykum, domlajon. He, ber ustaxonami, molxonami? Asl gap, domlajon. Ber ustaxona endi. Bir ikkita mo'lchal ishlaydi sira. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu havo ham isib ketdi, bitta kolachaga yugurib kelasanmi? Xo'p, bo'ladi. Ya. Xo'p, biladi, ishni degan bo'lish kerak ekanda, u uston bizni otmaydi. Ha, shuni aytma. Endi domlajon so'ragan ayb yo'q, ichasizmi? Yo'q, e. Chekasizmi? Yo'q, e, kalla bormi? A, ichmasangiz, chekmasangiz, a bu shogirdchaga nimadan dars beradi? Unga fahm farosatdan dars beramiz. A, uni bilsa yaxshi, uni bilsa yaxshi. Nima bo'libdi? Buni karburator teshilibdi. Moshinchani zab zo'ridan olibsiz lekin, ey, mana qarang, oyligingiz qancha yuz, domlajon? 5 million so'm. 5 million? Ha. E, a 5 million bo'lsa, a, bu moshinchani narxi bir 400 million, bu pulni qayerdan olasiz deyman. Qiziqmi sizga? Ha? Sog' bo'lasiz. Yedi, yedi. Qiziqmayman, bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, o'z karburatorni ko'raman. Domlajon, Ha. a bu o'tgan oy bu shogirdcha 4 million 700 ming pul oldi. Aha. A nima qilding desam, revera chiqardim, embelarim ko'paydi deydi. Endi hangomada, domlajon, hazar kelib qolibsiz. Endi men bular ishlash uchun borku eshakda ishlading, masalan, nima deysizlar? Bizami? O'qi deymiz, diplom ol deymiz. Keyin bir katta joyga borib eshakda ishlaysan deymiz. A, to'g'ri aytar ekansizlar. A buni svechasi ketdi-ku. Moshinchangiz taq bo'ldi, sizga pitsa Ha, aytdik. rahmat, rahmat. Pitsa qayerdan? Ebi Bellissimo pizzadan. Yangilikni eshitmadingizmi? Yo'q. Mana Bellissimo pizza ilovasini yuklab olasiz. Aha. Yangi foydalanuvchilarga 70 ming so'mga pitsa aytsangiz, mana 30 ming so'm chegirmasi bor. Zo'r ekan. 35 minut ichida yetkazib beradi pizzasini. Ha, rahmat, rahmat shogirdjon, rahmat. Ha, bizga olib bermaydi muttaham. Bu moshinchani zo'r qilib berdi usta. Endi xizmat haqi qancha bo'ladi? Endi xizmat haqi ancha bo'ladi, lekin hurmatingiz bor. Rahmat, rahmat, rahmat. Siz bemalol haydab ketavering. Bitta iltimos man bor. Xo'sh. Mana shu jiyancha 2 oy darsga bormaydi. Ha, endi sizni embilarga qarashasizmi deyman. Tushunarli. Sog' bo'lasiz. Salom, sog' bo'ling, domlajon. Sog' bo'ling, domlajon. O'ling. Ey, dachkalarni ol bo'ldi. Aramizdan, sakkamizdan. Ey. Probekcha boshlandi. Opa, opa. Hop. Voy, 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 qala ketdi. Qala ketdi. Ey, sarig'i yo'qday ketdi. Voy, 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 voy. Zakkadan oling, zakkadan. Qilmayman. Qiliq qilaymi? Qiliq, qiliq qilaymi? Qarang, qarang, qarang. Ha, ana, ana. Opa! Ana, erkalaymi? Ha, erkalaymi? Erkalaydi. Ay, mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw, man down, call an ambulance, tell him breathe, bro. Aytdim sizga nos chekmang dedim. Shu bir otim ishlama qilmaydingiz. Ana ishga yotibdi. Mang. Nos cheking yana. Ala sakkiz pushding harom quloqdan suv kirmagan qira cho'milyapsan. Suv ichkariga daming yo'q. Qilma. Ali! Shunaqa odamlar ham ko'payib ketgan. Juda xunuk manzara, qaranglar. Uyat emasmi odamlar? দিলাম দিলাম দিলামে দিলামে।